بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس عشر اون اولتنش درس سادس بو اولتنش ديانا السادس عشر بس اون اولتنش بولت معاني الكلمات سوز لرنين معنولر طباخون بو اشباس ديانا مؤخر اشباس ديانا ما طباخون بو اوقات تايلان ديان يعني اشخان ما طابيخو بو اشخان لر طبخا بو بشرد يا طبخو بشر يابت يوكي بشرد Otobux pişir. Tabuxun bu pişirmaq. Dördüncüsü. Tabiixun bu ovqat, pişirilgan ovqat deyiladi. İltafata qayrılıb qaradı, burildi degani. Yaltafitu qayrılıb qaraydı, qarayapti yoki iltafit qara. İltifatun qaramoq. İhtarama. İhtarama bu hurmat qildi. Yahtarimu hurmat qilyapti yoki qiladi. İhtarim hurmat qil. İhtiramun bu hurmat qilmoq. Kengisi, qala bu aytdi dedi degan. Yaqulu aytyapti yoki aytadi. Qul aytkin. Ayt. Qavlun bu aytmoq. Suqun bozor, asvaqun bu bozorlar. Ko'plidi. Sami'a eshitdi, yasma'u eshityapti yoki eshitadi. Isma' eshit. Sama'un bu eshitmoq. Daiman doimo degan. Xodimun bu xizmatkor erkaklarga nisbatan xodimatun bo'lsa yonida mana xizmatkor ayol bo'ladi oxirida toy marbuti kelsa. Xuddamun bu ko'pligi xizmatkorlar xodimatun bu xizmatkor ayollar. Keyingisi yaminun bu o'n tomon o'n degani shimalun bu chap. La tal'abu o'ynama. La tal'abu o'ynamanglar bu ko'pligi. La tal'ab birlikdi. Al hijru bu bi. Al hajaru bor bu tosh degani. Xo'p, jumlalarni o'qiymiz. Ihtarim muallimaka daiman. Ustozingni doimo hurmat qilgin. Al-muhru yarkudu amama al-hijri. Toychoq biya oldida yuguryapti. Al-hajari qilsak, tosh oldida yuguryapti bo'ladi. Ihtarim abaka va ummaka va jaddaka va jaddataka va ixwataka va akhawatika. Ota va onangni va bobongni va buvingni va aka ukalaring va opa singillaringni ehtarim hurmat qilgin. La talab vaqta darsi. Dars vaqtida o'ynamagin. Isma qavli. So'zimni eshitgin. Unzur vaqta darsi amamaka daiman va la taltafit yaminan va shimalan. Dars vaqtida doimo oldinga qaragin va o'ngga chapga burilmagin. La taltafit burilmagin. Unzur qara degani. At-tabbaxu yatbuxu yatbuxu tabiha qabulimiz fil matbax. Oshpaz oshxonada ovqatni pishiryapti. Yatbuxu pishiryapti at-tabbaxu oshpaz. Fil matbax bu oshxona. Da. Ayna sikkinu fil matbaxi. Mato qilib tona tebratamiz. Pichoq qayerda? Oshxonada. Oshxona ichida. Lima tanzuruna mina shubbaki la tanzuru. Nima uchun derazadan qarayapsizlar? La tanzuru qaramanglar. Lima degani nima uchun? Nega degani? Rakibal khadimul hisona. Xizmatkor erkak otni mindi. La tadhaku waqta darsi. Dars vaqtida kulmanglar. Kharajtu ila suqi fashtaraytu aqlaman wa masatira wa mahabira. Bozorga chiqdimda va so'ng qalamlarni va chizg'ichlarni va siyohdonlarni sotib oldim. Mehbarotun bu siyohdan mahabiru ko'pligi. La ta'khuz qalami lima akhasta kurrasati ya Sulaymanu. Qalamimni olmagin. Nima uchun? Ey Sulaymon, daftarimni olding. Sami'na qawlaka. So'zingni eshitdik. Sami'tu qawlahu uning so'zini eshitdim. Hal sami'tum qawli? Na'am, sami'na. So'zimni eshitdinglarmi? Ha, eshitdik. Ayna at-tabbaxu fil matbaxi yatbuxu at-tabiha. Oshpaz qayerda? Oshxona ichida ovqatni pishiryapti. La taq'ud 'ala al-karasiyyi. Kursilar ustiga o'tirma. Ayna al-khadimatu? Xizmatkor ayol qayerda? Yaqulu al-muallimu. Muallim aytyaptiki, la tal'abu ayyuha at-talamizatu. Ey o'quvchilar o'ynamanglar. At-talamizatu alif ta pasta fathabor. At-talamizatu yasma'una qawla muallimihim
فيقرؤون دروسهم. أوكوتشلر أستاذنين سوزن إشتيابتلر سون إسا درس لرن أوكيابتلر ودرس لرن أوكيابتلر. بوغن درس شد شد نعي برا تيد.